Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining haftalik dajesti. Studiyada O'ktam Usmonov. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan eng muhim xabar va yangiliklar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Davlat rahbarining mamlakatimiz hududlarida kriminogen vaziyatni barqarorlashtirish, mahallalarda xavfsiz muhitni yaratish hamda yoshlar bilan ijtimoiy huquqiy ishlashga qaratilgan topshiriqlarning ijrosini ta'minlash maqsadida Ichki ishlar vaziri general-leytenant Po'lat Bobojonov boshchiligidagi ishchi guruh Sirdaryo viloyatining barcha shahar va tumanlarida o'rganish ishlarini amalga oshirdi. Bugungi kunda prezidentimizning yoshlarga e'tibor hamda inson qadri uchun ezgu g'oyalarni amalga tatbiq etish borasida Ichki ishlar organlari tomonidan jamoatchilik bilan hamkorlikda hududlarda keng ko'lamli vazifalar amalga oshirilmoqda. Ushbu ustuvor vazifalarning ijrosini ta'minlash maqsadida Ichki ishlar vazirligi ishchi guruhi Sirdaryo viloyatida o'rganish ishlarini olib bormoqda. Xususan Sirdaryo viloyatining Guliston shahrida qarovsiz qolgan voyaga yetmaganlar bilan ishlash hamda ularga psixologik yordam ko'rsatish faoliyatini o'zida mujassam etgan voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazi barpo etilib, foydalanishga topshirildi. O'tkazilgan marosimda mahalla faollarining yoshlar tarbiyasiga e'tibor qaratish, huquq buzilishiga sodir etishga moyilligi bor shaxslar bilan ijtimoiy profilaktika tamoyili asosida ishlash, yosh toifasi ijtimoiy va moddiy ahvolini inobatga olgan holda ular bilan alohida ish tashkil etish masalalari ko'rib chiqildi. Shuningdek, respublika ishchi guruhi tomonidan qizil hudud toifasida bo'lib, kriminogen sharoitni yaxshilashga qaratilgan sa'y-harakatlar natijasida yashil hudud toifasiga o'tkazilgan Guliston shahridagi Taraqqiyot mahallasidagi 5-sonli huquq tartibot maskani hamda Bog'i Shamol mahalla fuqarolar yig'inida o'rganishlar o'tkazilib, mas'ul rahbarlar va shaxsiy tarkibga aholining ijtimoiy maishiy muammolarini hal etilishi, kriminogen vaziyatni barqarorlashtirish, jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ushbu hududlarning ijobiy tajribasi boshqa mahallalarda ham keng qo'llanilishi haqida tegishli topshiriqlar berildi. Davlatimiz rahbarining voyaga yetmaganlar bilan ijtimoiy huquqiy ishlash klasterini joriy etishga oid topshiriqlarning ijrosini ta'minlash maqsadida respublika ishchi guruhi tomonidan Guliston tumani Zardor mahallasida joylashgan yoshlar markazida yoshlar bilan uchrashuv o'tkazildi. Unda asosiy e'tibor ishsiz yoshlarni bandligini ta'minlash, ularning ehtiyojidan kelib chiqib, zaruriy anjomlarni xarid qilishida ko'maklashish, ijtimoiy sharoiti og'ir bo'lgan oilalarga ishlab chiqarish yoki tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish orqali ijtimoiy moslashuvni ta'minlash masalalariga qaratildi. Shuningdek, tadbirlar jarayonida asosiy e'tibor hamkor tashkilotlar bilan birgalikda mahallalarda shaxsiy xonadonlar va jamoat joylarida video kuzatuv qamrovini oshirish, ko'chalarda yo'l transport hodisalarini oldini olish, piyodalarga xavfsiz harakatlanishlari uchun zarur sharoitlarni yaratish hamda mahallalarda osoyishtalikni ta'minlash bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlarga qaratilmoqda. Ichki ishlar vazirligida 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan bayram tadbiri tashkil etildi. Ayyom munosabati bilan Ichki ishlar vazirligi tizimida mehnat qilib kelayotgan o'z sohasining chinakam jonkuyarlari Munis va Dilbar xotin-qizlarga ehtirom ko'rsatildi. Bahor yasharish va yangilanish fasli. Odatda ayolni bahorga, bahorni esa ayolga qiyoslashadi. Zotan o'lkamiz uzra muattar sepini yoya boshlagan bahorning ilk kunlari aynan xotin-qizlar bayram bilan boshlanishdi ham ramziy ma'no mujassam. Ayoli bor oila qutbarakali, fayzli va tarovatli bo'ladi. Yurtimiz ham, jamiyatimiz ham ayol bilan go'zaldir. Ayyom munosabati bilan Ichki ishlar vazirligi tizimida mehnat qilib kelayotgan o'z sohasining chinakam jonkuyarlari Munis va Dilbar xotin-qizlarga ehtirom ko'rsatildi. Tantanali bayram tadbirida vazir general-leytenant Po'lat Bobojonov ichki ishlar organlari tizimida matonat bilan xizmat qilib kelayotgan, turli sohalarda yelkadosh bo'layotgan barcha xotin-qizlarni bayram bilan samimiy muborakbod etdi. Bugun jamiyatimizda ayollarning munosib o'rni borligi, ilm-fan, sport, madaniyat, sog'liqni saqlash sohalarida ayollarimizning mas'uliyat bilan olib borayotgan xizmatlari e'tirof etildi. Shundan so'ng sohada matonat bilan xizmat qilib kelayotgan bir guruh xodimalarga mukofotlar tantanali topshirildi. Bayram tadbiri Ichki ishlar vazirligi Madaniyat saroyi, Ashula va raqs ansambli ishtirokidagi bayramona kuy-qo'shiqlar va ijodiy chiqishlar bilan yanada fayzli o'tdi. Aziz xotin-qizlar, Munis onajonlar, mehridaryo qalbingiz, aql-zakovatingiz, sevgi va sadoqatingizga doimo ta'zimdamiz. Bayramingiz yana bir bor muborak bo'lsin. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Qorovul qo'shinlari qo'mondonligida Qorovul qo'shinlari tashkil topganligining 25 yilligiga bag'ishlangan tantanali tadbir bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Qorovul qo'shinlari qo'mondonligida Qorovul qo'shinlari tashkil topganligining 25 yilligiga bag'ishlangan tantanali tadbir bo'lib o'tdi. Unda Ichki ishlar vaziri o'rinbosari, faxriy xodimlar, qo'shin rahbariyati va shaxsiy tarkibi shuningdek ommaviy axborot vositalari xodimlari ham ishtirok etishdi.
Tantanali tadbirni ichki ishlar vaziri o'rinbosari general-mayor Bahodir Mirzarahimov ochib berib, sana munosabati bilan ichki ishlar vazirining qo'mondonlik shaxsiy tarkibiga yo'llagan bayram tabrigini o'qib eshittirdi. Bayram tabrigi davomida harbiy xizmatchilarga yuklatilgan jangovar xizmat vazifalarini vijdonan bajarishlari va milliy armiyamizni yanada rivojlantirish yo'lida aslo charchamasliklari ta'kidlanib, harbiylar qo'mondonlik tashkil topganligining 25 yilligi bilan chin ko'ngildan qutlandi. Shundan so'ng tadbirning asosiy qismiga o'tildi. Unda qo'mondonlik ansambli xonandalar tomonidan vatanni madh etuvchi kuylar ijro etildi. Vatanparvarlik ruhidagi taronalar qo'shin orkestrining sho'x kuylariga ulanib ketdi. Shuningdek, tadbir davomida 70 nafar harbiy xizmatchilar hamda 2 nafar qo'shin faxriylari ichki ishlar vazirining buyrug'i bilan rag'batlantirilib, mukofotlar harbiy xizmatchilar va faxriylarga tantanali ravishda topshirildi. Bir so'z bilan aytganda, ushbu tadbir chin ma'noda qo'shin harbiylarga haqiqiy bayramona kayfiyat bera oldi. Avvalroq xabar berganimizdek, sportning futbol turi bo'yicha ichki ishlar vazirligi va sohaviy xizmatlar o'rtasida ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasi boshlangan edi. JAR sport sog'lomlashtirish majmuasida mazkur musobaqaning final bosqichi o'tkazildi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Kuni kecha Ichki ishlar vazirligi JAR sport sog'lomlashtirish kompleksida ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida sportning futbol turi bo'yicha bo'lib o'tayotgan ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasi final o'yinining tantanali ochilish marosimi o'tkazildi. Unda vazirlik rahbariyati, ishtirokchi jamoalar va millionlar o'yinining ishtiyoqmand muxlislari jamlandi. Tadbirni vazirlik rahbariyati a'zosi kirish so'zi bilan ochib berib, finalda bellashayotgan har ikki jamoaga ham omad yor bo'lishini tiladilar. Shundan so'ng orkestrlar xizmati jo'rligida madhiya kuylanib, final o'yiniga start berildi. Yakuniy o'yinda transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamenti hamda jazoni ijro etish departamenti jamoalari to'qnash keldi. 20 jamoa orasidan ushbu o'yingacha saralanib kelgan ushbu jamoalar ayta olish mumkinki, o'z o'yin uslubiga ega, chaqqon va eng kuchli jamoalardir. Shu sababli ham final o'yini shiddatli kechdi. O'yinning tanaffus vaqtida esa muxlislarga yanada bayramona kayfiyat bag'ishlash maqsadida ansambl xonandalar tomonidan sho'x kuy qo'shiqlar ijro etildi. Qizg'in va shiddatli kechgan bellashuvlar yakuniga ko'ra 3-chi o'rin Malaka oshirish instituti jamoasiga, 2-chi o'rin jazoni ijro etish departamenti jamoasiga va faxrli 1-chi o'rin transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamenti jamoasiga nasib etdi. Bundan tashqari o'yin davomida faollik ko'rsatganlarga ham belgilangan nominatsiyalar tantanali ravishda topshirildi. G'olib va sovrindorlarga vazirlikning esdalik sovg'alari taqdim etildi. Yer savdosi bilan bog'liq jinoyatlarni aniqlash va oldini olish borasida o'tkazilayotgan tezkor tadbirlar natijasida yana bir yerfurushning noqonuniy faoliyatiga chek qo'yildi. Namangan shahrida yashovchi fuqaro shu yil 7-fevral kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib, unda chorvachilik bilan shug'ullanish maqsadida yer maydoni sotib olish harakati bilan yurgan vaqtida Telegram messenjeri orqali bir shaxs bilan tanishib qolganligini, ushbu shaxs fuqaroga Yangi Namangan tuman hokimligi balansida bo'lgan 16 sotix yer maydonini 11 ming AQSh dollariga sotishini, yer hujjatlarini tanishlari orqali rasmiylashtirib berishini aytib, hozirda ushbu pullarni talab qilayotganligini ma'lum qilgan hamda ushbu shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Arizaga asosan shu kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida arizada nomi keltirilgan shaxs arizachidan kimyoviy ishlov berilgan 100 million so'm pullarni olgan vaqtda tadbir ishtirokchilari tomonidan ushlangan. So'nggi vaqtlarda o'tkazilayotgan reyd tadbirlari va ularning natijasidan ma'lumki, yer savdosi bilan bog'liq jinoyatlar ko'payib bormoqda. Shu o'rinda barcha fuqarolarni ogohlantiramiz. Yer oldi-sotdi masalasida noqonuniy, shubhali harakatlarni sezsangiz, bu haqda darhol tegishli idoralarga xabar bering. Aks holda firibgarlar tuzog'iga ilinib qolishingiz mumkin. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etishni rejalashtirgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Ichki ishlar vazirligi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy saytimiz va ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, osoyishtalikni saqlashda barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.